Alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turibsizlar, avtobusimiz уже посадка dan chiqdi mana. Assalomu alaykum, Nikolay. Va Valentin, как здоровье, брат? Yaxshimi hammasi? Mana Valentinga ham o'zbekcha gapirishni o'rgatib yubordik. Скажи по автобусу, как? Yaxshi, hammasi yaxshi, konditsioner, Wi-Fi. Xursandchilik bilan Так, kelishyaptilar aka. Mana qolgan Nikolay, Vaselarga ham tavsiya qilasizmi? Tojikiston papish. Nima deysiz tojikistonlik yurtdoshlarimiz? Kelinglar, hammasi yaxshi, hammasi. Rosa ekanmi? Всё нормально, всё устраивает, да? Нету никаких жалоб. Oxirisiga oxir. Лайк, подписка bosib. Avtovokzalga kelib, Mana avtovokzaldan ko'rib turibsizlar, endi yoshi katta kim bor, akalar? Aka, bitta duo qilib berasiz. Я сколько платить будешь? Я сказал, давай. Nikolay, Nikolay. Bitta duo qilib bering. Ilohi omin. Ilohi omin. Mana ukaxon, yaxshimisiz, qayerdansiz? Tojikistondansiz. Tojikistonning Amin. Tojikiston qayerdansiz? Qattiq gapiravering, jonimga qattiq gapiravering. Nima gapiring? Gapiring. Ha, Tojikiston o'zbekcha. Allohu akbar. Safaringlar bexatar bo'lsin, yaxshi yetib olinglar. Tanlovda adashmanglar, saminglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.